Mana, aziz vatandoshlar, musofirda yurgan aka ukalarimiz, 40 damiz. Rossiyada o'tdik таможня dan. Mana shu 40 kilometr bu yoqda choyxonaga to'xtadik. Sankt Peterburg, Moskva yo'nalishlarimiz, aka ukalar. Kimda kim ketmoqchi bo'lsa, Toshkentga, Samarqandga, Qashqadaryo, Buxoroga, Andijonga ketadigan aka ukalarimiz, mana Sherikda mashinasi Andijonga, mana Captiva mashinalarimiz ham bor. Captiva, Gentra, Cobalt, mana Largus, Orlandodamiz, akalar. 8 ta mashinadamiz. Ekranimizga bemalol bemalol murojaat qilib, telefon qilaveringlar, aka ukalar. Tanlovda adashmanglar. 6 aprel, aka ukalar, bugungi числа miz. Без посредник samiglarni. Tanlovda adashmaymiz. YouTube qo'yib qo'yamiz, akalar, videolarimizni. Реальный shofyorimiz. Без посредник, aka ukalar. O'rtakashlarsiz, прямо водитель bilan gaplashasizlar, telefon qilsanglar. Tanlovda adashmanglar, samiglarni. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Sankt Peterburgdan Moskvadan odam olamiz. Лайк, подписка bosishni unutmanglar, aka ukalar. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'linglar.